Assalomu alaykum ustoz. Oyoqlarni tez-tez chiqishi sababi nimadan deb o'ylaysiz? Xo'jayinimning oyoqlari 6 yildan beri goh tizzadan, goh to'piqdan chiqib ketadi. Orada yana tuzalib, yana qayta chiqib ketadi. Javob uchun rahmat. Tepada aytib o'tganimdek, oyoq bilan bog'liq bo'lgan muammolar barisi hayotiy yo'ldagi qo'rquvlar. Turmush o'rtog'ingiz de ongida balkim oilani qanday boqaman, bir yildan keyin bolalarim katta bo'lganda maktablariga qanday to'lovlar qilaman, men hozir misol aytibman, ularni qanday uylantiraman, ularga qanday sarpo qilaman, qanday uy olaman, qanday mashina olaman, qanday bularni hammasini boqaman degan qo'rquvlar bo'lishi mumkin. Va bu qo'rquvlar bu aynan o'sha hayot yo'li hisoblanadi. Hayot yo'lidagi qo'rquvlari oyog'idagi turli xil sog'lomsizliklarga sabab bo'ladi. Bu yerda maslahatim, affirmatsiyalar hech bo'lmaganda aytib yurish kerak. Ya'ni Allohim menga to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Allohim menga imkoniyatlarni ko'rsatadi. Xudoim doim men bilan, o'zi yo'limni yorug' qiladi. Maqsadlarimni oson va yengil amalga oshirishimga yordam beradi. Alloh men bilan, Xudo men bilan degan affirmatsiyalarni doimiy ravishda aytib yurishni maslahat beraman. Bu affirmatsiyalar qo'rquvlarni yengishiga yordam beradi.